Assalomu alaykum, Gold Click kuzatib boruvchilar. Navbatdagi yuklarimiz Suyunbek aka O'sh shahriga chiqib ketyapti. 5-marotaba mahsulotlarimizni olyapti. Xudo xohlasa, 14 talik lazerimizdan, bu yerda большой sokolimizdan и tumbasidan qilib turib, 26 kvadrat объем da mana mahsulotlarimizni через kargo orqali chiqarib yuboryapmiz. Bu yerda esa mana mahsulotlarimizni ko'rib tursanglar bo'ladi. Mebellarimiz yuqori darajada. O'rta Osiyodagi eng katta ishlab chiqarish Gold Clinker korxonasidamiz. Mana ko'rib tursanglar bo'ladi. Bu Gold Clinker korxonasi bu fasad bo'yicha, nafaqat bu fasad bo'yicha, bularni qoliplari bo'yicha ham, xudo xohlasa, juda ham katta izlanishlar ustida ishlaydi. Sizlarni o'zimizni korxonada kutib qolamiz. Hozir yana bitta showroomimizga qani ko'rsatib o'tamiz, ketdik. Biz ishxonamizga kelganinglarda, biz ishxona Jahon bozorida, mebel bozorini tepasidaglar joylashgan. Mana Gold Clinker, xudo xohlasa, bu yerga kelganinglarda mebellarni ko'rsatib o'tamiz yana bir marta. Ishxonamizga kelganinglarda birinchi ko'zinglarga tashlanadigan fasonimiz мрамор двухцвет imiz. Mana buni ichiga kirganinglarda ham mebellar assortimentlar judayam ko'p. Tez kunlarda o'zimizni yangilanishimizni, reklamalarimizni tubdan o'zgartiramiz. Faqat yangilik toshlarni u yerga jaylab boramiz. Hozirgi kunda judayam ko'pchilik yoqib kelayotgan мрамор to'rt xilimiz. Bularni hozir qizilni ochiqroq qilib, вкус ga qarab turib мрамор larni ham ishlab beryapmiz. Bu yerga kelganinglarda mana mebellarni ko'rib o'tsanglar bo'ladi. So'qinlarini, mana qoliplarini sifatlarini mana ko'rsatib o'tamiz yana bir marta. Sifatlari yuqori darajada mana qoliplarimizni. Qolipda 3 xil bor, 3 xil turi bor. 130 dollardan 200 dollargacha sifatiga, качество siga qarab narxlari belgilanadi. Bir qator original qolip bilan noto'g'ri qolipni ham solishtirib olish imkoniyatinglar biz ishxonamizda bor. Mebellar juda ham ko'p. Buni ketma-ket qo'yamiz. Чтобы odamlarga yetib borsin deb mana mahsulotlarimizni ko'rib tursanglar bo'ladi. Uylar qanaqa qilinish jarayonlari, mana bu dakotalarni mana ko'rib tursanglar bo'ladi. Hozirgi kunda trendda kelayotgan шершавый sokolimiz. Buni ikki xil цвет i hozir juda ham ommalashyapti, muhrizi bo'lib ham. Biz sizlarni Gold Clinker korxonasida kutamiz. Bemalol murojaat qilib kela olasizlar.